Assalomu alaykum, Abdumalik aka, yaxshimisiz? Abdumalik aka, mana haligi uyingizni tepasidagi boqqa keldim, aka. Mana shu ukamizni bog'i, mana. Mevalarni qarang. Mana mana, hoji aka. Mevalar. Jahongir, bu qanchada pishadi, xudo xohlasa? Xudo xohlasa, aka, bir haftada teramiz, aka. Mana. Xudo xohlasa. Bir haftalik holati qoldi. Mana giloslar. Mana mevalar, bir qo'shaq po'shaq narsa yo'q. Qo'shaq bo'lsa ham, hoji aka, teng qo'shmoq bo'lar ekan. Teng bunda. qo'shmoq. Halidaqa brak Bahorga bo'lmas o'xshab ekan. Hammasi qo'shaq bo'lib ketavermas ekan. Hamma mana shu sortga o'tish kerak. Mana, nomi nima buni? Bu Royal Tiago. Real Tiago, mana. Mana, hoji aka. Holat. Mana baqa ketaveradi. Yilda, aka, nishona hosili. Bu yil uchinchi yili. Mana gulpindilari, mana, rivojlanyapti. Mana Полный taydi mevaga yotadi, xudo taydi mevalar, mana. Keling, mana, hoji aka. Mana mevalar. Pastdan oling, mana, hoji aka, hammasida nishona hosili bor, mana. Mana уже ranglarini qarang, mana kelishini. Doni ham zo'r bo'lar ekan. Keling, hoji aka, bunday bog'ni ham ko'rsatib qo'ying onni. Mana bog'lar, bag'a ketavergan, mana.